İctimai himoyaga muhtoj hamda imkoniyati cheklangan va vatan oldidagi burchini istiqdirlikdan himoya qilish chog'ida halok bo'lgan oilalarning holidan xabar olish ezgu va xayrli ishlardan biri hisoblanadi. Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi rahbariyati muntazam ravishda bu kabi insonparvarlik yordamlarini ko'rsatib kelishmoqda. Yurtimizda keyingi vaqtlarda ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamni har tomonlama qo'llab-quvvatlashda bir qancha tizim ishlar amalga oshirilmoqda. Yangi yil bayram arafasida bolajonlarni holdan xabar olish va ularga xursandchilik ulashish ezgu maqsadlarga yog'rilgan haqiqiy tuhfa bo'ldi. Albatta, soha xodimlar tomonidan bu kabi ezgu harakatlar viloyat bo'ylab davom etmoqda. Bu kun Chingiz Norqulov mashhab ulashib Samarqand.